Assalomu alaykum, hurmatli do'stlarim. Bugun psixologik parhez kitobi asosidagi 4-sabog'im. Bugun bir chiroyli test miyasidagi men o'zishim kerak degan savollarga psixologik test orqali javob beramiz. Daryo toshqin, suvlar to'lqin. Keta olmayman, ha? Haddan ortiq semizmanmi? O'tolmayman, ha? Faraz qiling. Siz toshqin daryo bo'yida turibsiz. Daryoda dahshatli timsohlar, zaharli suv ilonlari, yana ham sizga yoqimsiz qandaydir hayvonlar bor. To'lqinlar u qirg'oqdan bu qirg'oqqa urilib, ko'zingizda yana ham dahshatli manzarani paydo qilyapti. Haligi nargi qirg'oqda farovon, baxtiyor yashaydigan bir qavm bor ekan. U davlatning qandaydir siri bor. Aholisida nafs degan balo yo'qmish. U yerdagi erkak ayollarning, yigit-qizlarning hammasi raso. Ko'rkam, yurishlari ildam, ko'zlaridagi quvonch porlaydi. Hammalari bir-biriga xushmuomala, mehribon. Sizning o'sha davlatga o'tkiz kelib qoldi. Ammo avval mana shu dahshat solib turgan daryodan o'tishingiz kerak. Sizdan oldin minglab odamlar nargi qirg'oqqa o'tish uchun suvga sakrab nargi qirg'oqqa o'tisha olmagan. Sababi dahshatli ovoz chiqarayotgan mana shu mahluqlar sizni qo'rqityapti. Nargi tarafda esa odamlar kel, kel deb sizlarni o'ziga chorlaydi. Ana shu tarafga o'tishga jur'at va jazm qila olasizmi? Tanasi raso, o'zi ko'rkam, nafs degan balo yo'q joyga o'ta olasizmi? Men bu timsohlardan qanday qilib o'tasiz? Suvga sho'ng'igan zahotingiz sizni qopamoqchi bo'lsa nima qilasiz? Bir yamlab yutib tashlash hech gap emas. Bu test orqali o'zingiz o'sha ozish yurtiga, ozish rejimiga borishdagi qiyinchiliklarni yenga olasizmi yo'qmi degan savolga javob berdingiz. Endi testning kaliti. O'zingizni baxtsiz sezayotgan bo'lsangiz, demak men semizman deb o'zingizni yomon ko'ryapsiz. Daryoning nargi qirg'og'idagi aholi baxtli, ixcham va chiroyli insonlar. Siz har safar ozish uchun parhez qilishni boshlab daryo qirg'oqlariga kelasiz, o'zingizni tashlaysiz va yana qaytib chiqasiz. Timsohdan qo'rqasiz. Siz nargi qirg'oqqa o'tish uchun daryoga sakradingiz. Bu shijoat va dalligingiz daryodagi mahl shijoatingizdan, dadilligingizdan daryodagi mahluq ham yengildi. U boshqa joyga uchib ketdi. U boshqa joyga suzib ketdi. Balkim sizning ana shu shijoatingizdan, fikrlaringizdan qo'rqib yo'q bo'lib qolgandir o'sha mahluq. Siz ana shu baxtli insonlar qatoriga kirdingiz. Siz ham ozdingiz va qomatingiz raso bo'ldi. Omadsizlar kechirasizlar, 95%ni tashkil qiladi. 99.5%ni tashkil qiladi. Ularning fikricha daryodan suzib o'tish uchun kema qo'yilishi kerak. Daryodagi mahluqlarni kimdir o'ldirib berishi kerak. Suvdan o'tkazib qo'yadigan mas'ul shaxslar yollanishi kerak. Sizni semirtirgan omil ekologiyaning yomonlanishi, oziq-ovqatning sunniylanishi tuzatilishi kerak. Shundagina ozaman deb o'zingizga shartlar qo'yib oldingiz. Sizni semirtirgan omil bemor bo'lganlaringizda olgan gormonlar u qon bosimingiz gemoglobin tushib ketgani sababli baquvvatliroq ovqat yeganingizmidi yoki farzand tuqqaningizda emizish uchun ko'p ovqat yeganingizni ro'kach qilyapsizmi? Qancha semiz ayol, qancha tuqqan ayollar tug'ruqdan oldin ham, keyin ham semirmaganini nima deb aytasiz?
Menimcha mashinada ko'p yurib, yurmay qo'yganligingiz semirib ketganligingizga sabab bo'ldimikin? Qancha mashinada ko'p yurib, oson yurganlar borligiga nima deya olasiz? Menimcha juda ko'p stresslar boshingizdan o'tib, har safar stress bo'lganida ovqat ko'p yeb qo'yayotganingizni ro'kach qilyapsizmi? Qancha stressda yurganlar bor? Ular ozish rejimini ushlab turisha oladi-ku. Unda nima qilish kerak? Psixolog sifatida shuni aniq ayta olaman. Agar sizning miyangizda qo'rquv, ozish uchun kimlarnidir yollash saqlanib qolsa, siz hech qachon oza olmaysiz. Sizni ancha ozg'inlik bor joyga, baxtli tanasi raso bo'lgan odamlar bor joyga hech qanaqa paraxot ham, kema ham, maxsus yo'llangan odamlar ham, timsohlarni o'ldiradiganlar ham oborib qo'ymaydi. Sizning albatta yenga olaman degan shijoatingizgina kemaga aylanadi. Sizning men ularga yem bo'lmayman deb timsohlarga aytgan ava ayta olgan gapingiz sizni qadr rasolikka olib bora oladi. Hech qanaqa ekologiya o'zgarmaydi, kutmang. Sun'iy ovqatlar ko'payishda davom etadi. Xafa bo'lmang va qo'rqmang. Ammo siz ozolasiz. Agar o'zim o'talaman desangiz. Hozirroq mas'uliyatni o'z qo'lingizga oling. Hech qaysi parhez va uqalab qo'yishlar sizni ozdirmaydi. Faqat o'zingiz sizga yoqadigan tanani miyada kashf qilasiz va unga faqat o'zingiz qadam qo'yasiz. Masalan, ingliz tilini bilmasangiz, ingliz tilini bitirib riskga solib, sizga o'qib qo'yib qo'yish olmaydi-ku. Xuddi shunaqa ozish rejimini ham hech qanaqa massaj, hech qanaqa parhez yetalab olib kelib, sizni ichingizga kirgizib qo'ya olmaydi. Uni siz miyangizda kashf qilasiz ozg'inlik rejimini, qadrasolik rejimini, chiroyli tana rejimini siz miyangizda avvalo kashf qilasiz. Mehnat orqali ingliz tilini o'rganish mumkin. Kechalar uxlamasdan so'zlar yodlab ingliz tilini o'rganish mumkin. Xuddi shunaqa yog'larni eritib, ko'p kilokaloriyani sarf qilib, harakatni ko'paytirib, ovqatni kamaytirib yeta olasiz. Bunda hech qanaqa sizni obutib qo'yadigan, ozg'inlikka oborib qo'yadigan metro ham, Mercedes ham, massaj ham, aniq reja ostida tuzilgan parhez ham yordam bermaydi, agar mas'uliyatni o'z qo'lingizga siz olmasangiz. Keling, hozir miyangizda mas'uliyat paydo qilamiz. Hoziroq qadingizni tik tuting. Avvalo miyangizda qadingizni rostlang. Ana shu qadrasolik bor joyga, qadraso insonlar chiroyli yurgan, nafs kam davlatga o'tish uchun hech narsadan qo'rqmang. Timsohlar u sizni qo'rquvingizdir. Obutib qo'ysin degan narsalar u mas'uliyatni birovlarni zimmasiga qo'yishingizdir. Hammasini yo'qqa chiqaring. Suvga tushing, cho'kmaysiz, o'tib keting. Sizdan shu joydasiz. Endi tasavvur qiling qaddingizni, rasoligini. Yo'q qatlamlari, mayda millionlab qopchalar suvga tushib qolganligini. Qaddingizni yana ham tik tuting. Siz bila olasiz. Chunki hozirroq mas'uliyatni o'z zimmangizga oldingiz. Psixologingiz Zebinsa Ahmedova.